Alaykum. Mening ismim Kumushxon. Biz bugun dadam bilan Dorsa sifatli eshiklar magazinimizni obzor qilamiz. Magazinimizdagi eshiklar Rossiya va Xitoyda ishlab chiqarilgan. Sifatli eshiklar. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Temir eshiklarimizni 100 dan ortiq turlari mavjud. Keyingi videolarimizda eshiklarimizni birma-bir obzorini qilib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Mustahkam eshik, xotirjam hayot, Dorsani tanlang. Manzilimiz Pasport stol chorrahadan Kaneshkaga qarab kelishda, XBK obshtaning ro'parasida.